Salom hammaga, sizlar bilan yana Vlogs kanali. Bugun men sizlarga qanday qilib Instagramimizga nakrut ko'rish mumkinligini o'rgatmoqchiman do'stlar. Bundan oldin kanalimizga obuna bo'lib, videolarimizga like bosib, bundan-da keyingi chiroyli chiqaradigan videolarimizni o'tkazib olmasdan tomosha qilib boringlar do'stlar. Bugun men sizlarga Instagramga nakrut ko'rishni o'rgataman do'stlar. Agar hamma narsani qilib bo'lgandan so'ng, bugungi videoni boshladik do'stlar. Bugun bizga kerak bo'ladigan programmalar Instagram, Top Follow kerak bo'ladi. Top Follow'da hozirda ko'p kishi promokodini ishlatishni bilmaydi. Hozir men sizlarga mana shuni ham o'rgatib o'tib ketaman do'stlar. Promokod orqali qanday tangachalar olishni ham o'rgataman, nakrut ko'rishni ham o'rgataman do'stlar. Do'stlar, bu Top Follow programmasi men Telegram kanalimda bor. Bemalol o'tib yuklab olsalaringiz bo'ladi do'stlar. Telegram kanalimiz ssilkasi video opisaniyasida, keyin kommentariyada zakriplyonniy kommentariya qilib qoldiraman. Biz albatta Top Follow'ga kirishdan oldin bitta fake account ochib olishimiz kerak. Fake accountimizga do'stlar, ustiga rasm qo'yishimiz kerak, ya'ni profil ustiga, keyin pastga post bo'limiga esa 2 dona post qo'yishimiz kerak. Xohlasak 2 ta foto, xohlasak 2 ta video qo'yishimiz mumkin. Hozir men Top Follow programmasidan chiqib qanday account to'ldirish kerakligini ko'rsatib o'taman. Xuddi mana shunday ko'rinish paydo bo'ladi. Sizlar Top Follow'ga kirgan paytlaringiz keyin bizga mana bunday yo'lak ochiladi. Bu yerga fake accountimizni nikini, parolini kirgizdirib olamiz. Mana do'stlar, fake accountimizni ham yozib oldik. Mana bunday ko'rinishda bo'ladi fake accountimiz. Paroli esa o'zimiz qo'ygan parolni yozib olamiz albatta. Keyin login tugmasiga bosamizda ozgina kutamiz bu yerda, chunki bu yerga kirish kerak. Mana do'stlar, programmaga uje kirdi. Bu yerda zagruzka ketyapti. Albatta biz kirganimizdan so'ng bizga mana bunday ko'rinish paydo bo'ladi. Keyin bizning asosiy ish joyimiz mana shu bo'ladi do'stlar. Bu yerda start bo'limi bor. Mana shu start bo'limiga bir marta bosib qo'yamiz. O'zi avtomatik tangachalar yig'ib boradi. Hozir men sizlarga ko'rsataman. Akkauntimizga boshidan kirish qilyapti bu yerda, ya'ni tekshirib olish uchun. Agarda sizlarda ham shunaqa ko'rinish paydo bo'ladigan bo'lsa, hech ham e'tibor bermasdan davom etasizlar degan umiddaman. Hozir boshqa akkauntimizni yozib qo'ydi. Nu mayli, bu ham fake account edi do'stlar. Mana ikkisini bosamiz. Hozir o'zimiz account tanlaymiz. Mana 584ni tanladik. Pastda ko'rgan bo'lsalaringiz, 3-4 ta fake accountim bor. Bemalol sizlar ham 3-4 ta fake account bilan nakrut qurib olsalaringiz bo'ladi do'stlar. Mana avtomatikski o'zi yozdi. Ya'ni fake accountni almashtirgan paytingiz mana bu account bo'limidan sizlarda ham o'zi avtomatikski yozadi. Keyin agarda bizga H captcha degan men robot emasman degan bo'lim ochilsa, mana shu yerdan hozir biz registratsiyani qilamiz. Ya'ni qanday? Bu yerda tepada ko'rsatyaptiki, mana bu yerda velikni tanlash kerak deyapti. Mana buni tanlaymiz, buni bu yerda qayerda, qaysi rasmda, ya'ni velik bo'lsa, mana shuni ustiga bir marta bosamiz, ya'ni velosiped. Mana shularga bosdik. Endi katovani bosamiz. Bizda robot emasligimiz tasdiqlandi. Endi Top Follow'ga kiradi bemalol. Endi bemalol start bo'limiga bosishimiz mumkin bo'ladi. Start bo'limiga bosamiz, keyin o'zi mana bu yerda tangachalarni ko'paytirishni boshlaydi. Mana o'zi avtomatikki ko'payapti. Mana bu almazni yig'ishga keladigan bo'lsak, buni ham hozirgi videoda ko'rsatib o'tib ketaman. Shuning uchun videoni o'tkazib olmasdan tomosha qilib boringlar. Menga hozircha tangacha kerak emas, do'stlar. Bu yerda nakrutga urishimiz uchun albatta mana bu podpischik bo'limiga o'tamiz. Nakrut urmoqchi bo'lsak, keyin mana bu o'zi ko'rsatib turgan joyiga asosiy akkauntimizni kirgizib bo'lamiz. Saidov. Hozir asosiy akkauntimizni ko'rib olaylikda, lekin Instagramga qaytamiz buning uchun. Asosiy akkauntimiz menimcha mana Saidov Sherzod ekan. Ya'ni o'zimning ism familiya. Bu akkauntimizga kirib oldik. Chunki negaki nechta podpis borligini ko'rib olishimiz kerak bo'ladi. Bu yerdan o'zimizning profilga o'tib olamiz. Hozir do'stlar, boshqa akkauntimga kirib ketib qoldi. Buning uchun ming bor uzr.
Mana do'stlar, biz o'zimizning asosiy akkauntimizga qaytib oldik. Bu yerda ko'rishlaringiz mumkin. 1106 ta podpishigimiz bor. Hozir mana shuni sizlar bilan birgalikda ko'paytirib ko'ramiz. Albatta, top followga qaytishimiz kerak ko'paytirishimiz uchun. Ma'qulroq top followga boshidan kirib chiqqanim ma'qulroq do'stlar. Mana do'stlar top followga kiryapti. Kirib bo'lgandan so'ng endi podpishchilarni bemalol yuborishimiz mumkin. Mana bu yerga Saidov, ya'ni Saidov pastchilikda xuddi mana shunaqa yozilgan edi. Okeyni bosamiz endi. Mana do'stlar, bizga akkauntimizni topdi. Mana shu yerda turadi endi. Biz podpiskaga jo'natishimiz uchun albatta mana bu yerdagi получить tugmasiga bosishimiz kerak. Mana bu 80 bizning 80 ta coinimizdan yoki 80 ta almazimizdan yechib olinadi. Mana bu yerdagi raqamlar, ya'ni podpiskalar soni bo'ladi do'stlar. Bemalol mana shu 80 coinni 10 ta podpiskaga jo'natsak bo'lar ekan. Hozirda mana bu yerdan ham ko'rib olsak bo'ladi 1106 ta podpishimiz borligini. Endi mana shunga ustiga hurmatli bosib palchikni bosamiz. Mana bu yerda sizlarda coin 80 ta bo'lsa, o'zi sariq ko'rinishda bo'ladi. Menda almaz borligi uchun almaz ko'k ko'rinishda turibdi. Shu almazga jo'natib ko'raman hozir. Bo'ldi. 10 podpishchikov zayavlina. Уже ketdi do'stlar. Mana bu yerdan ham ko'rishimiz mumkin. Mana shunga ustiga bir marta bosamiz. 1122 ta bo'ldik, 1123 ta, 1129 ta albatta, 1133 ta bo'ldik. 1137 ta, 1140 ta bo'ldik do'stlar. Buni endi tekshirib olamiz Instagramga kirib. Hozir men sizlarga buni ko'rsatganimdan keyin albatta promokodlarni to'g'ri ishlatishni o'rgatib o'taman. Mana do'stlar, e'tibor bergan bo'lsalaringiz, biz 10 dona podpiskaga jo'natgan edik, bizga 40 ta podpiska keldi mana. Do'stlar, programma vabshe bomba, sizlar aytgandan ham ko'proq keladi podpiskalar soni. Mana uje 1148 ga chiqibmiz, ya'ni 42 ta podpiska ketdi uje. Mana bu yerda ko'rgan bo'lsalaringiz agar, mana hammasi hozir kelgan podpishinglar, 4 sekund, 10 sekund oldin kelgan podpishinglar albatta. Nakrut ko'rishni ko'rsatib o'tdim. Endi top followga qaytamizda. Mana bu yerdagi more tugmasini tushuntirib o'taman. Bu yerda do'stlar, bizning promokodlarimiz mavjud. Ya'ni mana bu promokod bo'limining ostida. Mana shunga bir marta bosamiz. Keyin mana bu mening promokodim orqali ro'yxatdan o'tsalaringiz, ya'ni bu narsani kopirib qo'ya olasizlar. Bu promokodni video opisaniyasida keyin kommentariyada ham qoldirib ketaman. Mana bu yerdagi upgrade bo'limiga bir marta bosasizlar, keyin sizlarga avtomatikli mana yozib qo'yibdi 200 ta coin taqdim etiladi. 200 ta coinga bemalol o'zlaringizga nakrut ko'rib olsalaringiz bo'ladi, ya'ni bir 50 tacha nakrut ko'rsa bo'ladi do'stlar. Mana shu sizlarda ham shunday promokod mavjud. Sizlarning ham promokodlaringiz orqali birovlar ro'yxatdan o'tib o'ziga nakrut ko'rsa, sizlarga qandaydir miqdorda almazlar taqdim etiladi. O'sha almazlarga sizlar ham nakrut ko'rsalaringiz bo'ladi do'stlar. Keyin kunlik bonus degan joy bor. Mana shu yerga bir marta bossak, bu yerda har kunlik bonusni olishimiz mumkin. Men kunlik bonusni olishim uchun 24 soat kutishim kerak ekan do'stlar. Ya'ni uje 23 soat 49 minut kutaman. Keyin menga kunlik bonus 5 ta coin beriladi. Mana shu kunlik bonusni 31 kun davomida olsak, bizga 31-chi kuni 155 ta coin berar ekan do'stlar. Programmani tanishtirib chiqdim. Mana bu yerda like bo'limi bor do'stlar. Mana shu like bo'limiga o'tib ham o'zimizga nakrut ko'rsak bo'ladi. Mana shu like ning ustiga bir marta bosamizda, mana bu yerdan shu o'zimizga kerakli miqdordagi palchutlarni ustiga bosib, like ni ham nakrut ko'rsak bo'ladi. Like ham podpiskaga qaraganda juda ham ko'p keladi do'stlar. Agarda programma sizlarga yoqqan bo'lsa, bizning videomiz yoqqan bo'lsa, albatta videoga like bosinglar, kanalga obuna bo'lib qo'yinglar. Bundan da ajoyib videolar hali oldinda bemalol ko'rib o'rganib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Sizlar bilan Uzvlogs kanal admini bo'ldi. Xayr, salomat bo'linglar.